Yaqinda ijtimoiy tarmoqlarda Uzbekistan Airways kompaniyasiga tegishli Boeing 787 Dreamliner samolyoti qanotida bo'yoqlar ko'chib ketgani aks etgan video tarqaldi. Ko'chgan bo'yoqlar o'rniga skotch yopishtirilganini ko'rganlar beixtiyor bu samolyotning parvozga yaroqliligidan shubhaga tushmoqda. Xo'sh, muammo nimada? Boeing kompaniyasining 787 Dreamliner havo kemalari kompozit qismlardagi bo'yoqlarning ko'chish muammosi yangi emas. Bundan 4 yil oldin 2020-yilda birinchi marta sodir bo'lgan muammoning payqab qolinishi esa juda qiziq. Dreamliner qanotlari ustida texnik xizmat ko'rsatayotgan xodimlar yiqilib tushmaslik uchun xavfsizlik chorasi sifatida qanot ustiga maxsus so'rg'ichlarni yopishtirib qo'yishadi va o'zlariga bog'lab olishadi. Ishlari tugab so'rg'ichlarni chiqarishganida bo'yoq parchalari katta bo'laklar holida birga ajralib chiqadi. Ushbu muammo Boeing 787 Dreamliner yangi avlod havo kemasi aviatsiya uchun nisbatan yangi va ancha yengil materiallardan, taxminan 80% kompozitlardan ishlab chiqarilganligi bilan bog'liq. Dreamliner parvoz qila oladigan 43 ming fit, ya'ni 13 ming metr balandlikdagi kuchli ultrabinafsha nurlanishni, shuningdek parvoz paytida havo kemasi qanotlarining tepaga 7,5 metrgacha egiluvchanligini hisobga olgan holda alyuminiy samolyotlar uchun qo'llaniladigan bo'yoq qatlamlari bardosh bera olmayapti va ko'chib ketmoqda. Ishlab chiqaruvchi kompaniyaning tahliliga ko'ra, bunday bo'yoq ko'chishi kosmetik nuqson bo'lib, parvozning yaroqliligi va havo kemasi parvozlarining xavfsizligiga hech qanday ta'sir ko'rsatmaydi. Hozirda Boeing AQSh aviatsiya ma'muriyatiga Dreamliner turidagi havo kemalarining qanoti va qanotining harakatlanuvchi qismlarida maxsus yopishtiriladigan speed tape lentasidan foydalanishga vaqtincha ruxsat berish iltimosi bilan murojaat qildi. Speed tape lentasi bo'yoqni keyingi qatlam bo'yoq ko'chishidan himoya qilish uchun mo'ljallangan. Dreamlinerning deyarli barcha foydalanuvchilari All Nippon Airways, Japan Airlines, United Airlines, American Airlines, Air New Zealand va boshqalar iqlim sharoitidan qat'iy nazar shunga o'xshash muammoga duch kelishgan. Barcha aviatashuvchilar ultrabinafsha nurlar ta'sirida ushbu turdagi havo kemalaridagi bo'yoq qoplamasining ko'chishi haqida muntazam ravishda xabar berishadi. Shu bilan birga speed tape'dan foydalanish vaqtinchalik chora hisoblanadi va Boeing bo'yoq qatlamlari orasiga ultrabinafsha nurlanishni to'suvchi qo'shimcha ustki qatlamni qo'shishni rejalashtirmoqda. Ayni vaqtda Boeing kompaniyasi kompozit yuzalarida bo'yoq qoplamasi ko'chishi muammolariga duch kelayotgan yagona ishlab chiqaruvchi emas. Airbus ham kompozit materiallardan ishlab chiqargan Airbus 350 samolyotlari bilan ham bir necha yillardan beri bu muammoga duch kelmoqda. Uzbekistan Airways'ning Dreamlinerlar uchun ham ushbu vaziyatda vaqtinchalik yechim Boeing tavsiyasiga binoan maxsus yopishtiriladigan speed tape lentasidan foydalanish bo'ladi. Ushbu material kulrang bo'lib, alyuminiyda tayyorlanganligi sababli oddiy skotch bilan adashtirib yuborilmasligi kerak. Ijtimoiy tarmoqlarda samolyot qismlarini birga ushlab turish uchun speed tape'dan foydalangan low coasterlar haqida hazillashadigan ko'plab fotosuratlar mavjud. Biroq ushbu kontentni joylashtirganlar speed tape har qanday operator uchun foydali ekanligi va uning xususiyatlari skotchdan ancha yuqori ekanligini bilishmaydi. Speed tape -54 dan +149 Celsiy darajagacha bo'lgan haroratlarga, taxminan 960 km/soat shamol tezligiga, suvga, olovga, ultrabinafsha nurlarga va atrof muhitning ko'plab o'zgarishlariga bardosh berish uchun maxsus mo'ljallangan. Bu lenta bardoshli bo'lgani kabi yopishqoqdir, lekin u samolyotning ikkita muhim qismini birlashtirish uchun ishlatilmaydi. U parvoz paytida jiddiy nosozliklarga olib kelmaydigan kichik muammolar yoki kosmetik xatolar uchun ajoyib yechim. Ehtimol bu samolyotning umumiy tuzilishiga ta'sir qilmaydigan yoki samolyotni uchmaslikka majbur qilmaydigan, lekin havo oqimini buzadigan ko'chgan bo'yoq yoki kichik teshik bo'lishi mumkin. Tashuvchilar uni qanday qo'llashini tartibga soluvchi qat'iy qoidalar mavjud. Aerodinamik jihatdan samarador bo'lishi, yoqilg'i sarfining kamayishi uchun samolyot sirti iloji boricha tekis va silliq bo'lishi kerak. Shuning uchun parvozdan oldin muntazam tekshiruvlar paytida texnik xizmat ko'rsatuvchi xodimning qanot ustiga, gavdaga yoki dvigatelga speed tape yopishtirishini ko'rishingiz tabiiy. Speed tape'dan poyga avtomobillarda ham foydalaniladi. Boeing hozirda ustki qatlamni bo'yoq bilan qoplash usuli bo'yicha maxsus amaliyotni ishlab chiqmoqda va dastlabki ma'lumotga ko'ra, joriy yilning yaqin oylarida barcha kerakli choralarni tugatadi. Muzokaralar natijalariga ko'ra, ishlab chiqaruvchi kompaniya havo kemalari sirtini yangicha uslub bilan bo'yash va ularni ishlab chiqaruvchi bazasiga parvoz qilish bo'yicha barcha xarajatlarni o'z zimmasiga olishga tayyor. Yuqoridagilarni inobatga olgan holda, Uzbekistan Airways ham yaqin kelajakda Boeing 787 Dreamliner rusumidagi 3 ta havo kemasini bosqichma-bosqich qayta bo'yashni rejalashtirgan. Shuni ta'kidlash kerakki, ushbu muammo kosmetik nuqson bo'lib, Uzbekistan Airways aviakompaniyasining Dreamliner havo kemalarida parvoz xavfsizligi va qulayligiga hech qanday ta'sir ko'rsatmaydi. Shunaqa gaplar.